Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz siz bilan prezident ta'lim muassasalariga matematikadan sinov topshiriqlarini ko'rib chiqamiz. 3 nafar opa-singilning yoshlar yig'indisi 24 ga teng. 6 yildan keyin ular yoshlarining yig'indisi nechaga teng bo'ladi? Qaraymiz, 3 ta opa-singil bor edi. Hammasi yoshlarining yig'indisi 24 ga teng. 6 yildan keyin bitta singlisiga ham 6 yil qo'shiladi. Ikkinchisiga ham, uchinchisiga ham. Demak, 3 marta 6 yil qo'shilar ekan. 24 ga 3 marta 6 ni qo'shsak, yoki bo'lmasa 6 kara 3 ni qo'shsak, javob 42. Variantimiz E javobi 42 ekan.